dardingni sev valeriy senelnikov o'ttiz sakkizinchi qism ilova ushbu ilovada men inson ongining yangi modeli asosini tashkil qiladigan ayrim koinot qonunlarining tavsifini bermoqchiman ularni bilish sizga o'z ustingizda ishlashga yordam beradi kasalliklaringiz va shaxsiy muammolaringiz sabablarini topishga yordam beradi bu qonunlarni men yaratganim yo'q ular azaldan mavjud biz ularni bilamizmi bilmaymizmi ular haqidagi bilimimizdan qat'iy nazar amal qiladi bir hikmat yodingizdami qonunlarni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi shunday ekan keling bu oliy qonunlarni bilib olaylik va zimmamizga javobgarlikni olaylik bu qonunlarni bilish va qo'llash sizga sog'liqqa ega bo'lishga va hayotingizning ko'p sohasida vaziyatni o'zgartirishga yordam beradi har bir inson o'z olami o'z öz hayotini o'zi yaratadi buni tushunish juda muhim biz o'z olamimizni o'z fikrlarimiz tuyg'ularimiz bilan yaratamiz ya'ni tanamiz ruhiy va jismoniy sog'ligimiz holati oilada yaqinlarimiz bilan munosabatimiz odamlar va o'rab turgan olam bilan munosabatimiz ishimiz moliyaviy ahvolimiz bularning hammasi fikrlarimizning tashqarida aks etishidir tashqi olam ələm, ichki olamni aks ettiradi o'z hayotingizda bu qonundan foydalanishni o'rganing madomiki o'z uz olamimizni o'zimiz yaratar ekanmiz demak biz uni o'zgartira olamiz boshqacha qilib aytganda bizni hayotimizdagi biror narsa qanoatlantirmasa biz u yoki bu muammoning sababini aniqlab va qandaydir yangi narsa yaratib buni o'zgartirishimiz mumkin o'z ichimizga murojaat qilishimiz va ong osti fe'l atvor programmamizni o'zgartirishimiz ya'ni o'zimiz o'zgarishimiz zarur siz o'rab turgan olam va atrofingizdagi odamlarni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz unda esda tuting sizni o'rab turgan hamma narsa o'zingizning aksingiz siz o'zingizni o'zgartirsangiz atrofingizdagi odamlar va sizning olamingiz o'zgaradi shunchaki aks ettirish qonuni ishga tushadi bu qonun koinotning buyuk tartibi va uyg'unligini oliy adolatliligi va sofligini ta'minlaydi yodingizda tuting biz har bir kishi fikrlariga yarasha topadigan adolatli va toza olamda yashayapmiz har kim e'tiqodiga yarasha topsin bu so'zlar injildan keltirilgan bizning faoliyatimiz so'zdan emas harakatdan emas balki fikr va tuyg'ularimizdan boshlanadi fikr energiyaning universal shakli bizning fikr va tuyg'ularimiz moddiylashadi ya'ni voqelikka aylanadi hayotingizda nimadir yetmasa yoki qandaydir adolatsizlik bo'lsa buning sababi tashqi olam yoki tashqi vaziyatlarda emas faqat sizda yashiringan fikr energiyaning ko'rinishi sifatida ko'nglimizda tug'ilar ekan hech qayerga yo'qolmaydi energiyaning saqlanish qonuni amal qiladi tashqi olamga yuborilgan har qanday fikr hayotimizda muayyan voqealarni yuzaga keltiradi shunday qilib bu energiya bizga u yoki ko'rinishda qaytadi o'xshash o'xshashini tortadi agar fikrimiz tajovuzkor bo'lsa vujudga keladigan voqealar ham noxush va og'riqli bo'ladi agar fikrlarimiz yaratuvchi bo'lsa hamda o'zida qabul qilish va muhabbatni tashisa unda ular bizga faqatgina yoqimli kechinmalarni olib keladigan voqelik bo'lib yuzaga chiqadi qanday fikrlardan foydalanishni o'zingiz hal qiling voqelikning o'zi bilan biz yashayotgan olam modeli orasida muqarrar ravishda ulkan farq mavjud bo'ladi ong osti aqlimiz voqealikning axboroti va energiyasidan foydalanib olam modelini yaratadi va bu modelni ongimizga taqdim etadi boshqacha qilib aytganda ongimiz ong osti aqlimiz taqdim etadigan voqealarning kuzatuvchisi va baholovchisi rolini bajaradi har birimiz yaratadigan olam modeli bir biridan farq qiladi boshqa so'z bilan aytganda har bir inson istalgan boshqa kishinikidan farq qiladigan o'z olamida yashaydi biz yashaydigan voqelik modeli bolalikdan shakllanadigan ong osti programmamizga muvofiq keladi shunday qilib tashqi olam ichki olamni aks ettiradi koinot voqelik borliq xudo olam oliy ongga ega bo'lgan anglab bo'lmas kuch energiyadan iborat bo'lib inson ongi ana shu koinot xudo ongining faqatgina bir qismidir biz olam anglab bo'lmas va sirli ekanligini yodda tutishimiz kerak va inson olamga va o'ziga jumboq deb qarashi lozim har birimiz o'z olamimiz uchun javobgarlikni zimmamizga olishimiz mumkin javobgarlik qonuni o'z ustida ishlashdagi hal qiluvchi nuqta bu g'oyani ko'pchilik qiyinchilik bilan o'zlashtiradi chunki ular javobgarlik tushunchasini aybdorlik tuyg'usi bilan chalkashtiradi o'z hayoti uchun javobgarlikni o'z ustiga olish atrofdagilar va o'zini ayblashdan batamom voz kechish achinish va afsuslanishdan tanqid qoralash va nafratdan xalos bo'lishni anglatadi siz o'z ustingizga javobgarlikni olsangiz u holda to'laqonli va kuchli hayot kechira boshlaysiz hech kim sizni azob chekishga majbur qila olmaydi hech qanday ko'z tegishi va kinni solish sizga ta'sir qilmaydi hayotingizdagi voqealarni o'zingiz o'z xohishingizga ko'ra qura boshlaysiz siz atrofingizda sizni o'rab turgan odamlarga o'zgarishga yordam beradigan o'ziga xos maqon yaratasiz buning uchun siz doimiy ravishda aks ettirish tamoyili tashqi olam ichki olamni aks ettiradigan foydalanishingiz kerak hayotingizda sodir bo'layotgan barcha narsani diqqat bilan kuzatishni boshlang hayotingizdagi turli vaziyatlarga dars sifatida munosabatda bo'ling masalan atrofingizda sizda muayyan fikr va tuyg'ularni tug'diradigan qandaydir voqea sodir bo'lsa unda ko'nglingizga nazar soling bu narsa sizning ong ostingizda mavjud siz buning hammasidan qanday ijobiy saboq chiqarishingiz mumkin hayotimizdagi barcha vaziyatlar fikrlarimiz va ong osti programmalarimiz bilan yaratiladi yoki tortiladi sizga boshqa kishilardagi biror narsa yoqmasa bu narsa albatta sizning ong ostingizda bor biror narsa yoqsa u ham bor atrofdagilarni qanday bo'lsa shundayligicha qabul qiling o'zingiz o'zgaring shunda olam ham o'zgaradi siz nimadandir qochib yurgan bo'lsangiz unda buning orqasida qandaydir qo'rquv yoki qandaydir og'riq ya'ni siz undan o'tib juda muhim ijobiy saboq chiqarishingiz lozim bo'lgan narsa yashiringan inson o'z olami o'z hayoti uchun javobgarlikni zimmasiga olsa unda tanlash erkinligi paydo bo'ladi u qanday fikrlardan foydalanishni o'zi tanlaydi o'z uz, ong osti fe'l atvor programmalaringizni fikr va tuyg'ularingizni o'rganib chiqing butun hayotingizni olamga yangicha qarash nuqtai nazaridan qayta ko'rib chiqing butunlik qonuni inson koinotning faqatgina bir qismi ekan u butunning qismi sifatida shu butunga tomon intiladi nyuton moddiy jismlarga xos butun olam tortishish qonunini ochdi biroq bu qonun axborot energetik tuzilma bo'lmish tirik jismlarga ham ta'sir ko'rsatadi har bir tirik mavjudot shu jumladan inson ham avval boshdan butun bo'lmaydi chunki voqelikdan xudodan uzilgan bo'ladi shuning uchun ong osti darajasida butun umri davomida ana shu butunlikka erishishga intiladi ya'ni xudoga intiladi bu narsa barcha odamlarni birlashtiradi faqat odamlarni emas balki bu olamdagi hamma narsani faqat bu insonlar olamida emas balki boshqa olamlarda ham va umuman butun koinotda ma'lum bo'ladiki barchaning oxirgi maqsadi bitta biroq yo'li har xil qism butunga intiladi ruh xudoga intiladi har bir odamga bir umr o'zining asl manbaidan uzoqlashgani tinchlik bermaydi u ichki tuyg'u bilan buni his qiladi va unga intiladi bizning hayotimizda bu ruhiy osoyishtalik baxt quvonchni izlash sifatida namoyon bo'ladi inson ana shu abadiy rohat farog'atni qo'lga kiritish umidida qandaydir dunyoviy narsalarga intiladi u pul ovqat buyumlar o'yin kulgi jinsiy aloqa yordamida o'zini unutishga harakat qiladi biroq vaqt o'tishi bilan u bularning hammasidan judo bo'lish og'rig'ini his qiladi keksayganda esa hayotdagi asosiy hayot aslida o'sha uchun berilgan narsa qo'ldan chiqarilganligidan ko'ngilda zirqirab turadigan og'riq paydo bo'ladi biroq kuch quvvat ilgarida emas insonga xudo tomonidan hayot va anglash shuning uchun beriladiki u shu anglashni o'z hayoti jarayonining o'zi bilan boyitishi va koinot taraqqiyoti jarayoniga o'zining betakror hissasini qo'shishi kerak hayotning mazmuni va maqsadi nima degan azaliy savolga javob ham shundan iborat har bir inson ong osti ravishda hayotining asosiy vazifasi va asosiy maqsadini amalga oshiradi bu dunyoda yashashga va uning voqealik modeli voqelikning o'ziga mos kelishiga intiladi boshqacha qilib aytganda ong va ong ostini birlashtirishga intiladi shunday qilibgina u o'z butunligiga erisha oladi va mohiyatan xudo bo'la oladi ijobiy niyat qonuni butun hayotimiz bu bir lahza ham to'xtamaydigan ong osti va ongli niyatlarimizni amalga oshirish jarayonidir har bir odamning o'z betakror hayot yo'li bor va u ong osti tomonidan belgilanadi shuni tushunish juda muhimki ong osti aqlimiz biz uchun doim muayyan ijobiy niyatlarni amalga oshiradi men inson juda murakkab muvozanatlashtirilgan mavjudot ekanligiga qattiq ishonaman shuning uchun uning hayotida hech qachon hech narsa shunchaki paydo bo'lmaydi bundan tashqari insonning har qanday xatti harakati shu jumladan kasallik ham ma'lum bir ma'noda o'z ijobiy vazifasiga ega shuning uchun kasallikning sababini aniqlash bu ong osti kasallik hisobiga amalga oshirishga harakat qilayotgan yashirin ijobiy niyatni topish demakdir Biz, maylik, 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 khemmes, ajrish, imas, biz nima qilmaylik hayotimizni qanday vaziyatlarni yaratmaylik qanday kasallik bilan og'rimaylik buning hammasi ijobiy niyatlarimizni amalga oshirish usullari xolos niyat salbiy bo'lishi mumkin emas chunki tabiatda salbiy tajriba mavjud emas inkor faqat tilimizda mavjud biz nimani istamasligimizni bilishimiz mumkin biroq baribir bu haqda o'ylab ko'rishimiz lozim inson niyatini amalga oshirishdan voz kecha olmaydi buning iloji yo'q shuning uchun odam o'z uz, o'zi bilan kurashishi kerak emas o'z fikrlari va fe'l atvor usullarini o'zgartirishi kerak doimiy ravishda o'z ustida ishlash işte zarur va o'z niyatlarini batamom aniq anglab olish yangilarni ishlab chiqish va ularni amalga oshirish usullarini o'zgartirish lozim bu bilan hayotingizni kuchli va ongli qiladi odamlarning barcha muammosi kasallik stresslar bu ongli istaklar va ularni amalga oshirish usullari hamda ong osti niyatlarning muvofiq kelmasligi natijasidir hamma gap shundaki ong osti aqlimiz biz haqimizda va bizning hayotiy zarur niyatlarimiz haqida ancha ko'p narsani biladi bundan tashqari yodda tuting ong osti voqelikning o'zi yoki xudo bilan to'g'ridan to'g'ri bog'langan shuning uchun ong ostiga xalaqit bermay o'z ongli harakatlarimiz bilan yordam berishimiz zarur hayotimizda ong va ostini birlashtirishimiz va shunday qilib butunlikka erishishimiz lozim ong ostida koinotda sodir bo'layotgan har qanday voqea haqidagi axborot mavjud organizmning bir hujayrasini tasavvur qiling u butun organizmni ko'ra olmaydi biroq unda butun organizm haqidagi axborot mavjud bu axborot unda genetik darajada kodlangan inson <imitation> koinotning xuddi shunday bir hujayrasi uning ong ostida koinotning o'tmishi hozirgi kuni va hatto kelajagi haqidagi butun axborot saqlanadi ko'pgina favqulodda hodisalar shu qonun bilan izohlanadi masalan bashorat qilish va g'oyibdan xabar berish yoki fikrni o'qish va uni uzoqdan turib uzatish hodisasi fol ko'rish ham shu qonunga mansub har qanday odam o'zida bu qobiliyatlarni va hatto ulardan ortig'ini rivojlantirishi mumkin faqat niyatlar tozaligi zarur bo'ladi insonning niyatlari qanchalik toza bo'lsa uning qobiliyatlari ham shunchalik ko'payadi koinotning shunchalik ko'p bilimiga yo'l topadi buni oddiyroq qilib aytish ham mumkin ko'nglingizda ong ostingizda tajovuz qanchalik kam bo'lsa hayotingiz shunchalik yoqimli va qiziqarli bo'ladi va siz shunchalik ko'p sog'liq va qobiliyatga ega bo'lasiz o'zini o'zgartirish bu birinchi navbatda manmanlikka aloqador bo'lgan tajovuzkor fikr va tuyg'ulardan xalos bo'lish kerak odam o'z o'zida kasallik paydo qiladi demak o'zi va faqat o'zi sabablarini bartaraf qilib ulardan xalos bo'lishi mumkin kasalliklarning sababi esa tashqarida emas o'zimizda joylashgan ular quyidagilar a o'z hayotining maqsadi mazmuni va vazifasini tushunmaslik b koinot qonunlarini tushunmaslik va ularga amal qilmaslik v ong osti va ongda halokatli tajovuzkor fikr va tuyg'ularning mavjudligi kasallik koinot bilan muvozanat uyg'unlikning buzilganligi to'g'risidagi signal shuning uchun kasalligingizga hurmat bilan munosabatda bo'ling kasalligingizni qabul qiling kasallik halokatli fikrlarimiz fe'l atvorimiz va niyatlarimiz ya'ni dunyo qarashimizning tashqarida aks etishidir bu o'zimizni o'zimizning vayron qiluvchi fe'latvorimizdan ong osti himoyalashdir kasal odam dunyo qarashi kasal odam minobaran kasallikni davolash uchun inson o'z dunyo qarashini o'zgartirishi lozim odamlar kasallik dushman va u bilan oqibati nima bo'lishiga qaramay kurashish kerak degan fikrlash tarziga o'rganib qolgan biroq kasallik bilan kurashish bu os, o'z o'zi bilan kurashish demak shuning uchun uni qabul qiling va shu bilan o'zingiz bilan kurashishdan voz keching koinotdagi har qanday kuchdan ijobiy yaratuvchi tarzda foydalanish mumkin kasalligingiz ham aynan shunchaki kuch undan o'zingizni rivojlantirish vositasi sifatida foydalaning